Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Sizlarni xalqimizning eng ulug' va eng aziz bayrami, mamlakatimiz mustaqilligining 31 yilligi munosabati bilan chin qalbdan muborakbod etaman. Davlatimiz milliy taraqqiyotining yangi bosqichiga qadam qo'yib, barcha soha va tarmoqlarda demokratik yangilanish jarayonlari amalga oshirilayotgan bugungi kunda biz uchun bebaho ne'mat bo'lgan mustaqillikning qadr-qimmati va ahamiyati tobora ortib bormoqda. O'tgan davr biz uchun g'oyat muhim bir haqiqatni takror va takror tasdiqlab bermoqda. Erkin va farovon hayotimizni, buyuk kelajagimizni faqat mustaqillik asosida qurishimiz, odamlarimiz, el yurtimizni faqat mustaqil siyosat asosida rozi qilishimiz mumkin. Faqat mustaqillik bugungi va kelgusi avlodlar uchun misli ko'rilmagan imkoniyatlar ochib beradi. Shu ma'noda mamlakatimiz istiqlolini, u bilan bog'liq tarixiy sana va voqea hodisalarining mohiyatini chuqur anglash va qadrlash, har tomonlama munosib nishonlash ijtimoiy, siyosiy va ma'naviy hayotimizda alohida muhim o'rin tutadi. Shu o'rinda mamlakatimiz ijtimoiy hayotida tobora o'z o'rnini mustahkamlab borayotgan vatanparvar tashkiloti davlatimiz mustaqilligi bilan nechog'lik chambarchas bog'liq ekanligi haqida aytib o'tishimiz lozim. O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti mamlakatimiz mustaqilligining tengdoshi hisoblanadi. Vatanparvar tashkiloti 31 yil avval 1991 yil 23 noyabrda tashkil etilganidan buyon mamlakatimiz aholisi, ayniqsa yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni sportning texnik va amaliy turlariga jalb etish hamda ommaviy texnik kasblarga tayyorlash bo'yicha keng qamrovli ishlar olib bormoqda. Bir so'z bilan aytganda, tashkilotimiz minglab vatanparvar yoshlarni qurolli kuchlar safiga tayyorlashda alohida o'rin tutib kelmoqda. Ushbu sa'y-harakatlar davlat rahbariyati tomonidan e'tiborga olinib, o'tgan davr mobaynida vatanparvar tashkiloti tizimida mehnat qilib kelgan 50 dan ortiq xodimlar, trenerlar va sportchilar yuksak davlat mukofotlari bilan taqdirlangan. 2022 yil mamlakatimizda inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb nomlanishi ortidan bevosita mahallalarning o'zida vatanparvar tashkiloti mening tanlovim, men shu mahalla farzandiman, biz vatanparvarlarimiz shiorlari ostida yoshlar orasida keng ko'lamli harbiy vatanparvarlik va ommaviy sport tadbirlarining o'tkazilishiga alohida e'tibor qaratildi. Natijada mahallalarda istiqomat qilayotgan yuzlab yoshlarning xayr-xohligiga erishildi. Bundan tashqari yil boshidanoq yuzaga kelgan turli sinovlarga qaramasdan vatanparvar tashkiloti tizimidagi avtomototransport haydovchilarini tayyorlash kurslarida 112 nafar fuqaro o'qishga jalb etildi. Shuningdek, respublikamizda 30 ta respublika birinchiliklari, chempionatlari va kubok musobaqalari o'tkazilib, yangidan yangi yosh chempionlar kashf etildi. Bularning barchasiga albatta siz azizlarning sa'y harakatlaringiz va mustahkam irodangiz tufayli erishdik. Tashkilotimiz jamoasi bu kabi samarali ishlarni keng ko'lamda va uzluksiz amalga oshirishda davom etadi. Aziz hamkasblar, shu o'rinda vatanparvar tashkilotiga mustaqillik ayyomi munosabati bilan hukumat, vazirlik va idoralar hamda nodavlat notijorat tashkilotlaridan 50 dan ortiq tabriknomalar kelib tushganligi va ularda siz azizlar uchun samimiy qutlovlar bitilganligini alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Hurmatli yurtdoshlarim, aziz hamkasblarimiz, so'zim yakunida barchangizni yana bir bor O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yilligi bayrami bilan chin qalbdan muborakbod etaman. Barchangizga mustahkam sog'lik, uzoq umr, oilaviy baxt, xalqimiz farovonligi hamda mamlakatimiz tinchligi va ravnaqi yo'lidagi xizmat faoliyatingizda ulkan zafarlar tilayman. Yaratganning o'zi barchamizni panohida asrasin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin.